Notekis quyilgan betonlarimizni yoki mozaikalarimizni endi buzib boshqatdan qilishni keragi yo'q, chunki beton шлифовочный apparatimizdan do'konimizga yetib keldi. Apparatimiz yordamida yorilgan betonlarimizni yoki notekis quyilgan betonlarimizni, mozaikalarimizni ustini bemalol шлифовка qilib foydalansalaring bo'laveradi. Bugungi video обзор imizda shu apparatimiz haqida to'liq ma'lumot berib o'tib ketamiz. Bo'lmasa boshladik. Apparatimiz 220 volt tokka ishlaydi. 4 kilovatli motorlar bilan jihozlangan variantda bo'ladi. O'zini komplektida 3 xil насадка lari bo'ladi. Bonusiga yana 3 xildan насадка larini qo'shib beramiz. O'zini насадка lari beton uchun mo'ljallangan bo'ladi. Betonlarimizni charxlashga mo'ljallangan apparatlarimiz пылесос li variantlarda bo'ladi. Changitmaydigan variantlarda 4 kilovatli motorlar bilan jihozlangan. Bu tomonda o'zini пылесос qopchalari hamda пылесос i joylangan bo'ladi. Apparatimizda ko'rishlaring mumkin. Komplektidan o'zini garantiya talonlari, ikki xil ключ lari, yana bonusiga наждак qog'ozlari, насадка lari, o'ziga qotiradigan насадка larini ham qo'shib beramiz. Apparatlarimizni narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib, bemalol to'liq ma'lumotlarni so'rab olsalaring bo'laveradi. Kanalimiz obunachilari uchun aytilayotgan narxlardan chegirmalari mavjud bo'ladi. Apparatimizni 550 dollardan 12 davlat bo'ylab доставка lari bilan qilib beryapmiz. Aloqaga chiqib заказ beradigan bo'lsalaring, kanalimiz obunachilari uchun kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. YouTube sahifamizga o'tadigan bo'lsalaring, apparatlarimizni ishlash jarayonlarini ko'rishlaring mumkin bo'ladi.